Assalomu alaykum, Zo'r telekanalining qadrli muxlislari. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Barchangizni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Mana Jozibi televizion ko'rik-tanlovini ikkita mavsumni o'z yakuniga yetkazdik. Albatta, har bir bosqich, har bir mavsum o'ziga xos bahslarga, tortishuvlarga, hay'at a'zolarining tavsiyalari va ba'zi holatlarda tanqidlarga ham boy bo'ldi. Bo'lgan taqdirda ham Zo'r telekanalining muhtasham sahnasida ijro etilgan raqslar siz aziz teletomoshabinlarimizning qalbidan o'ziga xos tarzda joy egalladi degan umiddamiz. Ha, raqslar borasidagi ma'lumotlar, ayniqsa foydali jihatlari haqidagi mutaxassislar fikrlari ham juda qiziq. Bugun esa tanlovimizning yangi 3-chi mavsumini boshlab beradigan ilk dasturimiz. Bu mavsum ham o'ziga xos chiroyli tarzda o'tishida ishtirok etuvchi va ijrolarga baho beruvchi hay'at a'zolarining xizmatlari o'ta mas'uliyatli ekanini e'tirof qilgan holda ular bilan sizlarni tanishtiramiz. Undan avval esa 3-chi mavsumda ishtirok etuvchi jamoalarni saralab o'tsak. Marhamat. Demak, Aziza Jo'rayeva boshchiligidagi Dilnavo ansambli. Balletmeister Charoz Zokirovaning Charoz raqs dastasi. Luxor raqs ansambli balletmeister Karina Shokirova bilan birgalikda. Ana endi ijrolarni adolatli baholab, o'zlarining ko'p yillik tajribalardan foydalangan holatda bugungi raqqos hamda raqqosalarimizga o'zlarini kerakli bo'lgan maslahatlarini berish uchun tashrif buyurgan hay'at a'zolari bilan tanishib o'tamiz. Marhamat. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi raqs katta o'qituvchisi Rano Dosmetova. Ritmika va xoreografiya mutaxassisi Iqbol Do'smuhammedova. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimizning 3-chi mavsum 1-chi dasturi ijrolar baholanmaydi, balki ijrolar ko'rgazmali hisoblanadi. Biz fursatdan foydalanib, jamoalarni sahnaga birin-ketin taklif etishni boshlaymiz. Siz uchun Charoz raqs dastasi o'zining chiroyli chiqishlarini ijro etishadi. Balletmeister Charoz Zokirova. Marhamat. Ko'ngil dardiga topmay boraman hargiz davo istab. Ani umri kiromi hasrato bulg'ay ado istab.
Necha yurdum adoshib to'g'ri yo'ldan besaru somon tutib ilgimni yo'lga solsa deb bir rahnamo istab Necha yerga surib yuz yaxshilar yo'lida o'ltirdim g'ubori domanidim jon ko'ziga Bala urgan menindek bormukin bir xasta yumayuz Jahonda hojati g'a topmagan harkiz Ravo ista Endi navbatdagi raqs jamoasi Dilnavo ansamblini sahnamizga taklif etamiz. Xoreograf Aziza Jo'rayeva, qarshi oling.
Biz ikkita mavsum davomida go'zal va chiroyli raqslarni tomosha qildik va albatta yangi qo'shiqlar, yangi raqslar yaralganini ham guvohi bo'ldik. Hozir e'tiboringizga mana shunday go'zal raqslardan birini havola etamiz. Marhamat, qarshi oling. Teletomoshabinlar, kuzatayotgan bo'lsangiz, 3-chi mavsum o'ziga xos boshlandi. Uni o'ziga xosligi shundan iboratki, jamoa baletmeysterlari tarkibda ham faoliyat yuritishadi. Bu albatta ularni yanada yaxshi faoliyat yuritishlariga, ko'plab zafarlarni qo'lga kiritishlariga yordam beradi. Mana shunday yosh umidli baletmeysterlardan biri Karina Shokirova hozirgi kunda Luxor ansamblida faoliyat yuritmoqdalar. Keling, ularni sahnaga chiroyli xiromlari bilan taklif etamiz. Marhamat, tomosha qiling va baho bering.
Dilnora, mana bir-biridan go'zal va jozibador raqslarni tomosha qildik, to'g'rimi? Qalay, sizga yoqdimi? Menga juda yoqdi. O'zi ko'rik tanlovimiz boshlangandan beri go'zal raqslarni tomosha qilib, raqs dunyosining go'zal olamiga kirib qolgan deyman go'yo. Yo'q. Men ham raqqosa bo'lishni istab qoldim. Yaxshi. Bilasizmi, teletomoshabinlarimiz orasida men kabi raqsni o'rganishni xohlayotgan do'stlarimiz bo'lsa, ular nima qilishlari kerak? Keling, yaxshisi buni hayot a'zolarimizdan so'rab ko'ramiz. Juda soz vaziyatdan chiqdingiz. Marhamat, Rano opa, nima deb o'ylaysiz? Xalqimiz raqsga tushishni juda yoqtiradi va o'zini raqslarni yanada chiroyli qilish uchun kimlarga yoki qayerga murojaat qilishlari kerak? Avvalo yaxshi ko'rsa, o'ynash kerak. Uydami, bir yig'ilishdami, shu yuragini ochib o'ynash kerak. Yo professional darajada yoki o'z uchun o'rganaman desa, Toshkentimizda ko'p kino ansambllar bor-da. O'shaning uchun bittani tanlab borish kerak, iltimos qilib o'rganish kerak. Lekin raqqosa bo'lish hamma ham raqqosa bo'la olmaydi. Aytaylik, men ashulay etaman degan odam ovozi yo'q bo'lsa yeta oladimi? Yo'q. Raqqosa bo'lish uchun ham ko'pgina narsa kerak. Lekin juda ham xohlasa albatta bo'ladi. Uni raqqosamiz Ulanova aytgan edi. Tug'ma talant bo'lsa, o'sha talant plus mehnat bo'lish kerak. Demak, bir so'z bilan aytishimiz mumkinki, raqqosalik bu kasb emas, yoki raqqoslik bu kasb emas. Bu qaysidir bir jihatda qismat hamdir, to'g'rimi? Hozir endi Iqbol opaga yuzlanamiz. Iqbol opa, bugun mana jamoalarni ko'rdingiz. Sizga manzur bo'lishdimi? Juda ham manzur bo'lishdi. Men bilasizmi, men xursand bo'lgan joyim mana shu joziba loyihasi ayni muddao bo'ldi. San'at sohasidagi ayniqsa raqs san'atiga qiziquvchilar uchun, raqs shaydolari uchun ayni muddao bo'ldi. Mana endi mana shu qatnashchilarni chiqishlarini ko'rib, raqs haqida ba'zi birlar to'g'ri tushunchaga ega emas edi yaqin paytgacha. Endi mana shu qatnashchilarga men hammasiga kelajakda omad tilayman. Sizlarga kuch-quvvat bersin. Rahmat. Mana birin-ketin jamoalarni ko'rdingiz. Ularga qanday maslahat bera olasiz? Masalan, Dilnavo ansambliga. Eng avvalo hammasiga tegishli shu kasb tanlashdimi, shu kasbga fidoyisi bo'lish kerak birinchi navbatda. Ikkinchisi mehnat, uchinchisi omad. Men hamma jamoaga omad tilayman. Keyin boyaga bergan savolingizga, shu raqsga qiziqmoqchi bo'lganlar nima qilsin dedingiz. Mana hozir juda ko'p raqs o'rgatadigan mutaxassislar bor. Malika Ahmedova maktablarini ochganlar, xoreografiya bilim yurtida dars beradigan Mashhura Talipovni ochganlar. Agar odam xohlasa, qiziqsa, topib borib o'rgansa bo'ladi. Chunki baribir ustoz ko'rsa, to'g'ri o'rgatadi. O'zicha bilib o'zicha o'ynagan u boshqa, ustoz ko'rgan boshqa. Yani professional bo'lish uchun ham emas, hattoki havaskor raqqosa bo'lish uchun ham baribir ustozdan o'rgangan boshqacha deb. To'g'ri. Sababi ustozlarimiz raqsni ma'no mazmunlarini ham tushuntirib o'tadilar. To'g'ri. Shu. Rano opa, raqs jamoalari haqida qanday fikrga egasiz? Bugungi aynan. Bilimlari ko'proq bo'lganda juda zo'r bo'lardi deya. Nima deganda, raqs avvalo musiqaga bog'liq. Agar yaxshi musiqa tanlasa bular ma'nosiga kirib o'sha yuraydan chiqadigan raqs qo'ysa zo'r bo'lardi menimcha. Men ham hammalarga omad tilayman, sizlarga ham. Shu juda ham zo'r ko'rsatyapsizlar. Nima deganda hozirgi kunda juda ko'p odam raqsga qiziqadi. Lekin shu raqslarning ichida professional, mumtoz, zo'r raqslarimiz bor. O'shalar ajrab turish kerak. Hozir bular chalqashib ketdi. Menimcha. Albatta, ushbu bugungi mutaxassislarimizning ajoyib fikrlaridan keyin, albatta maslahatlaridan keyin
qolgan raqs sevar yoshlarimiz ham yanada ham o'zlarini ustida ko'proq ishlashni boshlashadi menimcha. Qolaversa, g'arbda shunday fikr borki, hech qanday raqschi yoki raqs ansambli konkurslar, ko'rik-tanlovlarga qatnashmasdan o'z mahoratini oshira olmaydi. Bu yerda ishtirok etayotgan barcha jamoalar asosiy maqsadimiz mahoratlarini oshirish va milliy raqslarimizni yanada dovrug'ini yuqoriga qaratishga qaratilgandir. Albatta, ana endi hayajonli daqiqalarga yetib keldik desak mubolag'a bo'lmaydi. Navbatdagi birinchi bosqichning shartli raqslari uchun albatta qur'a tashlash marosimini o'tkazamiz. Hurmatli baletmeysterlar, tayyor bo'lsangiz, marhamat, hay'at a'zolari oldiga keling va 3-chi mavsumning 1-chi bosqichida qanday raqsni ijro etishingiz to'g'risidagi ma'lumotlarni bizga yetkazing. Marhamat. Dilnavo ansambli Buxoro maktabiga oid raqs tayyorlashni albatta o'z zimmalariga oldilar. Sizga omadlar yor bo'lsin. Ana endi Charoz raqs ansamblining baletmeysteri Charoz Zokirovani taklif etamiz. Marhamat, qizlar hayajonda. Charoz raqs ansambli kelgusi dasturimizda folklor yo'nalishdagi raqsni ijro etadi. Ana endi Luxor ansambli baletmeysteri Karina Shokirovani taklif etamiz. Marhamat Karina. Sizga xos raqsni bugun ko'rsatdilar. Kelgusi ko'rsatuvimizda Karinaning jamoasi qanday raqsni ijro etishlarini xos soniyalardan so'ng bilib olamiz. Hayat a'zolarimiz xursand. Hayajonli daqiqalar. Odatda Xorazm maktabiga oid, Xorazm maktabiga oid raqsni ijro etishadi. Albatta mazza qilib kutamiz endi. Albatta ularga shu borada albatta omad ham tilab qolamiz. Mana Dilnora tanlov bahonasi, biz ham hurmatli tele tomoshabinlarimiz ham go'zal va bir-biridan betakror raqslardan bahramand bo'ldik. To'g'ri aytasiz, milliy raqslarimiz rivojlanib, dunyoni lol qoldirishda davom etaversin. Baletmeysterlarimiz ishlariga esa barokatlar tilab qolamiz. Biz esa ularni targ'ib va tashviq etishda davom etamiz. Yana ko'rishguncha. Xayr.